Chortoqda lider trendiga aylangan mana respublikamiz ustaxonalariga kelganmiz. Mana shu yerga keldim deguncha man Boxosh Avto Tuningdan uchataveraman, akalarim mana. Boxosh Avto Tuning beydi. Boxosh Avto Tuning mana ichkarida turibdi mana, komplekt tayyor bitgani. Lekin mana bitta narsaga ahamiyat beraylik. Mana mana bu biz yasagan laboda mana. Peregrodga ham bir boqasiz mana. Endi bu qayerda yasalganini bilmadim, lekin Chortoq tayyorlangan. Mana перегородка. Bitta narsaga to'g'ri sal qiyshiqlik bormi? Форточка ga qarang, форточка ga e'tibor berasiz. Дуга ga e'tibor berasiz. Дуга endi pastda ochiq, дуга baland o'rnaganmi, xullas bir narsa не то. Buni o'zi перегородка. Mana. Sifat oliy darajada.